Assalomu alaykum aziz muxlis, Marjona va Tohirni tabriklaymiz. Mashalloh, biz Allohimning buyuk mo'jizasini kutyapmiz. Alhamdulilloh. Assalomu alaykum, mashalloh, alhamdulilloh deb qo'ying. Havas qilganlar qalbi pok kuzatgan azizlarim, Ilohim hammangizga shunday baxt nasib qilsin. Allohim mo'jizasi bilan siylasin. Alhamdulillah, mehribon Robbim shunday güzel baxt berganiga barchani savollarga shu videomiz bilan javob tayyorladik. Bu haqida qancha ta'riflamay dil ochiz. Hammaga nasib qilsin. Duoda bo'linglar qadirdonlarim. Sog' salomat bag'rimizga kelsin mitti mo'jizamiz. Sizlarni duoingiz biz uchun muhim. Sizlarni yaxshi ko'raman dedi Marjona Instagram sahifasida post qoldirib.